ko'prikni tuzalishi bizlar qish holatiga ko'proq qiyinchilikka qoladi. O'tib qaytishimiz Shoroy Nambaryak yana ulusvorlikka ko'proq qiyinchilik edi. Bu uchun bizlar bu mardum belini bog'lab chiqib bu ko'prikni tuzatishiga qatnashdi bizlar bilan. Bu ko'prikni muhimligi bo'diki, mana shu yoqqa Ostona bobo, Ostonai muboraka bor va uni nimasiga 70 qariya bor, baqdan o'tib qaytadi. Qish holatiga bo'lsa, bu yerdan o'tib qaytmoq ko'proq qiyinchilikka qolgan edi. Bizlar shunday ham aytalamizki, mana shu ko'prik bizlarni Shoroy Nambaryakka vasil qiladi va hatto shu ko'prikdan bizlarni Jovjon viloyatining darzobiga ham bizlarni shu ko'prik qo'shadi. Bu ko'prikni suhlati bo'diki, bizlar qish holatiga bo'lganimizda mana bu daryoni ichida o'tmaymiz. Hozir bizlar ko'prikni ustidan tez o'tib qaytalamiz. Bu ko'prikning yordamlari mardum o'zi belini bog'lab chiqib o'zlari ko'mak qildi. Bizlarni o'lka kishvarlariga, Eronga, Turkiyaga va boshqa kishvarlardan musofir inog'alarimiz bor edi. Ular yordam berdi ko'proq. Shu mantiqa Shirintagov ulusvorligining qariyalaridan bizlarga yordam berdi. Yo, bizlarga unday hukumat tomonidan yordam bo'lgan yo, tanho bizlarni Foryob viloyatining valisi bizlarga 1 lakh afg'oni o'z bo'dijay shaxsidan bizlarga yordam bergan. Bizlarni bu ko'prikni bizdan topshirganimizga yarasha boshqa bir ozgina ishimiz ham qolgan. 2 bolda bordi, 1 bolda bo'ldi, devori bordi. Buni biz chala qolgan va bir ham junub g'arbga bir ozroq ishimiz qolgan. Bizlar davlatdan yo boshqa il mardumidan istagimiz bo'diki, bizlarga yana ham yordam bo'lsin. To'yinki mana bu chala qolgan ishimizni adog'iga yeltaling. Shunday projani hukumat qila oladi. Binobar qiyinchiliklar, urushlar sabab bo'lib bu ishni qila olmadi. Undan keyin bizlar shu mardumki, mana shu gulzor yo Ostonai muborakaga tirikchilik qiladi. Bular mana shu qiyinchiliklar ko'p bo'lgani sababli bizlar mana shuni tuzatishga bel bog'ladik. Buni bizlar agar bu ko'prikni davlat tuzatadi deb o'ylasak edik, bizlar ko'pala azobga edik. Agar sel kelgan holatiga bizlar oqdan baqqa o'tib qayta olmaydik, bizlar doktorga bora olmaydik, bozor ulusvorligimizga bora olmaydik. Qiyinchiligimiz ko'p bo'ladi.